Президент Шавкет Мирзиёев құрылыш материаллары санауатын өтіпден тәкомілләштіріш ва комплекс ұрғожландырыш чора тәдбірлер тұғырыстеге қарарғы имзо чекті. Мақсат – дәвләтнің ұқсадиоттеге іштірокіні еніді қысқартырыш. Құрылыш материаллары санауатыны бошқарыш тізімі самарадорлігіні ошырыш, махали хом ашионы чүкір қайты ішләшіні ташкіл етішіні рағбатләндіріш, ілғар технологияларыны жоры етіш, ішләп чықарлы өткен мақсулуат түрлеріні диверсификация қылыш ва экспорт хачымыны кенгейтіріш, тармаққа инвестицияларыны жәлп қылыштан ибарат. Bugun O'zbekistonda har qadamda qurilish, davlat miqyosidagi yirik loyihalar doirasida yoki tadbirkorlar mablag'lari hisobidan qurilayotgan inshootlar, aholi uy joylari, yo'llar, ko'priklar bularning barchasi uchun tabiiyki ko'plab miqdorda qurilish materiallari talab etiladi. Biroq mamlakatimizda qurilish materiallari ishlab chiqarish sur'atlari hozircha qurilish jarayonlarining o'zidan biroz ortda qolyapti. Masalan, ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan 2018-yilda sementga ehtiyoj 12.5 million tonna bo'lgan holda 9.3 million tonna ishlab chiqarilgan. Yoki 27.1 million kvadrat metr qurilish oynasi kerak bo'lgan bo'lsa, ishlab chiqarilgani 12.4 million kvadrat metr. Xaltalda DSP deyiluvchi yog'och qipiq plitasiga 550 ming kub metr ehtiyoj bo'lib, o'zimizda 26 ming kub metr ishlab chiqarilgan xolos. Faqat pishgan g'isht kerakli miqdorda, ya'ni 2,5 milliard dona ishlab chiqarilgan. Shu kabi omillar tufayli O'zbekiston Respublikasi prezidentining qurilish materiallari ishlab chiqarish sohasida mutlaqo yangi yondashuvlarni nazarda tutuvchi qurilish materiallari sanoatini tubdan takomillashtirish va kompleks rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra bir qator manfaatdor tashkilot va korxonalarning qurilish sanoati materiallari korxonalari uyushmasini tashkil etish to'g'risidagi taklifi ma'qullandi. Yangi tashkil etilgan uyushma zimmasiga mamlakatimizda qurilish materiallari ishlab chiqarish tizimini muvofiqlashtirish, sohaga to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb etish, korxonalarni zamonaviy texnologiyalar asosida modernizatsiya qilish kabi yo'nalishlarda bir qator vazifalar qo'yildi. Uyushmani asosiy vazifalaridan biri bu O'zbekiston Respublikasida qurilish materiallari ishlab chiqaruvchi 10 mingga yaqin korxonalarini manfaatini himoya qilish, ularni muammolarini yechimini topishga yordam berish va samarali ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishda qo'llab-quvvatlash. Bundan tashqari, O'zbekistonda qurilish materiallari industriyasiga investitsiyalarni jalb qilish, birinchi o'rinda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilish bo'yicha faoliyat yuritadi. Qaror bilan shu kungacha bu yo'nalishdagi ishlarni muvofiqlashtirib kelgan O'z qurilish materiallari aksiyadorlik jamiyatining xo'jalik jamiyatlari ustav kapitallaridagi ulushlarini O'zbekiston Respublikasi Davlat aktivlarini boshqarish agentligiga topshirish orqali jamiyatni tugatish takliflariga rozilik berilgan. Qurilish materiallari kompaniyasi tomonidan boshqarilgan barcha davlat aksiyalari va ulushlari demak, samarali boshqarish uchun Davlat aktivlarini boshqarish agentligiga beriladi. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi tomonidan har bir aksiyadorlik jamiyatlarida korporativ boshqaruv sifatini oshirish, xo'jalik jamiyatlari faoliyatini samaradorligini yanada demak, jonlantirish bo'yicha choralar ko'riladi. Mazkur qarordan kelib chiqib, hamda sohani istiqbolda rivojlantirish maqsadida qurilish materiallari sanoat sohasiga xorijiy hamkorlarni, shu jumladan strategik va uzoq muddatli investorlarni ham mazkur sohaga jalb etish ko'zda tutilyapti. Qurilish materiallari sanoatining o'z sanoat qurilish materiallari uyushmasi tarkibiga ixtiyoriy ravishda kiruvchi korxonalari uning a'zolari hisoblanadi. Qarorga ko'ra, qurilish materiallarini ishlab chiqarishda asosiy xom ashyo hisoblanuvchi noruda foydali qazilmalar mavjud bo'lgan yer qaruv uchastkalaridan foydalanishga ruxsat berish tartib-qoidalariga o'zgartirishlar kiritilib, birmuncha soddalashtirilyapti. Endilikda noruda foydali qazilmalarni o'z ichiga olgan litsenziyalar bo'yicha berish tartibi 20 kundan 10 kunga qisqartirilgan. Shu bilan birga mazkur qarorga muvofiq ishlatilmayotgan konlar ro'yxati tasdiqlangan. Ushbu ro'yxatlarga Davlat geologiya qo'mitasi tomonidan xorijiy investitsiyalarni jalb qilish bo'yicha tegishli chora-tadbirlar ko'rilishi ko'zda tutilgan. Ushbu qaror bilan ayrim materiallar, masalan, qurilish oynasini mamlakatimizga import qilish bo'yicha amalda bo'lgan imtiyozlar bekor qilinyapti. Mutaxassislar fikricha, ayni o'zgarish yurtimiz ishlab chiqaruvchilarining salohiyati ortib borayotgani bilan bog'liq. Hozirda mana respublikamizda bir qancha qurilish oynasi ishlab chiqarish loyihalari amalga oshirilmoqda. Bular demak, Farg'ona viloyatida kvarts jamiyati tomonidan, Navoiy viloyatida Zarafshon oyna, Jizzax viloyatida Mingvan Silo Industry korxonalari tomonidan qurilish oynasi ishlab chiqarish loyihalari amalga oshirilmoqda. Ushbu loyihalarni amalga oshirilishi natijasida nafaqat ichki talabni qondirish, bundan tashqari ortiqcha hajmlarni eksport qilish imkoniyatlari yaratilmoqda. Ushbu qarorga asosan qurilish oynasiga bo'lgan berilgan bojxona imtiyozlari demak bekor qilinmoqda.
Buning natijasida ichki ishlab chiqaruvchilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashimiz, ularga qulay imkoniyatlar yaratishimiz. Bundan tashqari istiqbolli investorlarga yanada qulay investitsion muhitni yaratib berishga juda katta omil bo'ladi. Bugun har bir sohaning rivoji ertangi kunni belgilayotgan ta'bir joiz bo'lsa, strategik ahamiyatga ega investitsiyalar masalasi ham prezident qarorining asosiy bandlaridan biri sanaladi. Qurilish materiallari sanoatini rivojlantirish bo'yicha investitsion loyihalar ro'yxati ishlab chiqilgan. Unga ko'ra 2019-2021 yillarda umumiy qiymati 1.3 milliard dollarlik 67 ta investitsion loyihalarni amalga oshirish belgilangan. Bunda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar miqdori 692 million dollarni tashkil etadi. Ushbu loyihalarni amalga oshirish natijasida 2021 yilga borib sement ishlab chiqarish hajmi 17 million tonnaga, arxitektura qurilish oynasi ishlab chiqarish 32 million kvadrat metrga, DSP ishlab chiqarish 380 ming kub metrga, gazobeton bloklari ishlab chiqarish 700 ming kub metrga hamda ko'p qavatli binolarda ishlatiladigan yirik panelli temir-beton buyumlar ishlab chiqarish 180 ming kvadrat metrga yetkaziladi. Shuningdek, ushbu qarorda ushbu belgilangan loyihalarni amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasini ishlab chiqarish belgilangan. Qarorda O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Sanoat vazirligiga 2 oy muddatda ichki va tashqi bozorlarda sotiladigan qurilish materiallariga bo'lgan talab konjunkturasini o'rganish, shuningdek chet el bozorlarining rivojlanish tendensiyalarini o'rganish asosida yangi mahsulot turlarini o'zlashtirish, ichki bozorni mahalliy qurilish materiallari bilan to'ldirish va ularning eksport geografiyasini kengaytirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlarni ishlab chiqish va joriy etish vazifasi yuklatilgan. Va nihoyat alohida yondashuvni talab etadigan yana bir masala, ya'ni sohaga yangi ilmiy ishlanmalar, zamonaviy texnologiyalar joriy etish, bugungi va ertangi kun talablariga javob bera oladigan mutaxassis kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash kabi vazifalarning ijro mexanizmi ham qarorda alohida ko'rsatib o'tilgan. Oldingi loyihalash instituti negizida ilmiy tadqiqot injenerlik markazi tuziladi. Mazkur markazning asosiy maqsadlaridan bittasi ishlash yo'nalishi bu yangi turdagi qurilish materiallarini ishlab chiqishga joriy qilish, texnologiyalarni joriy qilish va bizda qurilish industriyamizga tatbiq etish masalasi birinchi navbatda turadi. Yana bir asosiy masalasi bu kadrlar tayyorlash masalasi. Oliy ta'lim vazirligi va o'rta maxsus ta'lim vazirligi bilan birgalikda innovatsion kurslar dasturlarini ishlab chiqish, o'quv rejalarini ishlab chiqish mana shu markazda ro'yobga chiqariladi va bu rejalar asosida bugun kunga talabiga javob beradigan mutaxassislar tayyorlash asosiy vazifa deb tayinlanyapti. Prezident qarori bilan joriy etilayotgan o'zgarish va yangiliklarning barchasi xalqimizga har doim ham zarur bo'lgan qurilish materiallarining serob, arzon va sifatli bo'lishini ta'minlashga qaratilgan.